Futbol Italiya. Juventus Shomurodov bilan muzokara boshladi. Turinning Juventus klubi Genoa forvardi Eldor Shomurodovni o'z tarkibiga jalb qilish imkoniyatlarini o'rganayotgani haqidagi xabarlar yana Italiya matbuotida paydo bo'la boshladi. Keksa seniora sport direktori Fabio Pratici, Cristiano Ronaldo, Paolo Dybala va Alvaro Morataga o'xshamaydigan hujumchi izlamoqda. Manbalarning aytishicha, Turin klubi hamyurtimiz Eldor Shomurodovning ehtimoliy transferi borasida Genoa rahbariyati bilan bog'langan. Jumladan Futbol Italiya nashri Juventus hujumchi Eldor Shomurodov borasida Genoa bilan muzokaralar boshlaganini yozdi. Ma'lumotlarga ko'ra, turinliklar Shomurodovni 6 oy ijaraga olishi mumkin va keyinchalik uni to'laqonli sotib olish varianti ham bor. Eslatib o'tamiz, Shomurodov Genoa jamoasiga o'tgan yilning oktyabr oyida turli bonuslar bilan birga 9 million yevro evaziga transfer qilingandi. Ushbu mavsumda Italiya A seriyasida Shomurodov Genoa tarkibida 12 o'yinda ishtirok etib, 2 gol urdi va 1 assistni amalga oshirdi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodovning kelgusi faoliyatida omad tilaymiz. Xo'sh, sizningcha Eldor Shomurodov Juventus tarkibida o'zini ko'rsata oladimi? Fikrlaringizni albatta izohlarda qoldiring.